assalomu alaykum hammaga bugun sizlar bilan hozir ko'pchilikda bo'lib turgan muammo ishchilar kelib ketishyapti lekin ish vaqtini ims programmasidan olib bo'lmayapti ya'ni terminalimiz bilan kompyuterimiz bir biri senxron bo'lolmayapti vaqti to'g'ri kelmayapti yoki orada set uzilib qolyapti yoki noutbuok bo'lsa agar o'chirib qo'yilyapti yoki kompyuter bo'lsa programmadan chiqib ketilgan bo'lyapti asosan mana shunaqa muammolar bilan bir biriga axborot jo'nata olmayapti hozir mana shuni o'zimiz ruchnoy qanday qilib sinxron qilishlikni ko'rsatib beraman birinchi bo'lib master учет работа времениga kiramiz bu joydan отчет bo'limiga kiramiz mana o'zi автоматически soat o'n yarimda jo'natishligi kerak lekin jo'natmayapti sababi man kompyuterimdan chiqib ketaman amdan yokida orada set uzilgan bo'ladi mana рассчитать qilaman mana bugungi chiqmayapti lekin biz kelganmiz shuning uchun m bu joydan rachitadan bitta tepa qatorga o'taman запись посещения eng birinchisi, mana birinchisiведения turibdi faqat oldin men o'zimga kerakli kunlarni tanlab olishim kerak masalan deylik menga 2 kunda отчетi chiqmayapti mana shuni man, bosib tepadan o'zimi terminalimni tanlab dani bossam mana bir biridan sinxron bo'lyapti bular mana sinxron tugadi endi bu joyga o'tib qaytadan расчиа beradigan bo'lsam mana bizda отчетlarimiz kelib chiqdi kechagini ham ko'rishim mumkin sababi man ikki kunni sinxron qildim mana hammasi qilgan operatsiyalarimiz mana shu joyda chiqyapti kimni ichida kelgan kimni ichida ketgan mana shular chiqyapti endi atchotga o'tib ham hamyana bemalol ko'rishimiz mumkin bizda kim nechida kelgan nechida ketgan bo'lsa mana hammasi chiqib turibdi sizlar ham o'zlaring qachonki sinxron qilganlaringda ya'ni ish vaqtini olaman deganlaringda o'zi aвтоматиcчески sinxron qilmagan bo'lsa mana shunday qilib отчетлаrni olib olislaring mumkin kimdadir qanaqadir savollar bo'lsa kommentariyada yozib qoldirsalaring o'qib chiqib javob beramiz hozircha hammaga rahmat salomat bo'lasizlar